p yana bitta ma'lumotni sizlar uchun aytib qo'yaylik mana ayol kishi kichkina farzandiga ovqatni chaynab bersa bo'ladimi ro'zador odam shu masala ham sizlarga qiziqmi shu narsani ham bir bilib olgilaringiz kelayotgan bo'lsa agar ulamolar aytibdiki yosh farzandi bor unga mana somsaga o'xshagan yoki nonga o'xshagan narsalarni chaynab berish kerak butunicha yosh bolaga berishingiz nima qilalmaydi iyalmaydi u bechora agar ana shu xonadonda uyda ana shu ayoldan boshqa odam topilmasa chaynab bergan mayli uzrli holat ro'zador holatda chaynab bersa bo'ladi qarang shariatimiz yengilligini dinimiz ruxsat bergan bunga mayli farzandi uchun chaynab bersin deb ruxsat beriladi endi shu joyda boshqa ayol kishidan boshqa kimdir chaynab berishlikka boshqa odam bo'lsa man ro'za edim san chaynab bergin boshqa odamga bu ishni topshirdi